yotibdi-ku. Ibi maktabga borishim kerak axir. Assalomu alaykum. Voy, ahoy, sen maktabga kech qolyapsan. Tezroq maktabga bor. Xo'p, hozir maktabga boramiz. Hozir boramiz, hozir. Okey, kimsiz o'zi? Men просто xabar beryapman-da, maktabga kech qolyapsan. Ha, bo'libdi. Telefon hamma narsa olib qilamiz. Yo'q, qani suramiz. Brat. Nima? Hol ertalab tushunabdi-ku, mana nima qilasiz? Bir bezovta qilasiz. Ha, endi ertalab tushdi. Endi ketdik maktabga surishimiz kerak. Va endi qanday o'taman bu yerdan? Siz o'tamiz. Qanday? Zo'r. Mana maktab. Kech qoldim. 100%. Assalomu alaykum ustoz. Kirish mumkinmi? Nimaga kech qolding? Ustoz, men uxlab qolganman-da, kech qoldim. Bittasi meni barvaqt turg'izib o'zicha yarim kechasi, keyin uxlasim keldi-da, hay ustoz. Ota qayta takrorlab bo'lsin. Xo'p. 2 tuxumni sanam, o'rimdan bilan. Ibi osmonlarda uchyapsanmi? Qandaysizlar bolalar? Zo'r, biz gurrga topmiz. Mayli, gurrga yetaverlang. Hozirgi darsimiz matematika. Mayli, menga farqi yo'q. Aziko. Obunachilar, to'xtanglar, men sizlar bilan salomlashish esimdan chiqibdi-ku. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Aziko MC kanali. Bugun biz maktab serialini olamiz. Qani ketdi. Aziko, gaplashma. Yo'q ustoz, men video olib. Mayli, faqat nimaga? Ishingiz bo'lmasin. Aziko, senga misol kerakchi. Darsga chiqib ketsin. Xo'p ustoz. Ayting ustoz. Qara Aziko, 1 taqsim 1ga 1 taqsim 3 taqsim 2ga 3 taqsim 1ni qo'sh. 3 taqsim 2ga 3 taqsim 1 barobar. Endi javobni yoz. 3 taqsim 2ga 3 taqsim 1, to'g'rimi? Ha. 3 taqsim 3 bo'ladi, shunda 1 bo'ladi, to'g'rimi ustoz? Ha, to'g'ri. Endi mana kerakchi. Sizlar kechirib olinglar. Endi misol yoz. 1 taqsim. Qara, sen yoz. Yozaman. Siz ayting. 1 taqsim 1 qo'shilgan 1 taqsim 1. 1 taqsim 1. Yo'q, unaqa emas. 2 taqsim 1 qo'shilgan 2 taqsim 1. 2 taqsim 1 qo'shilgan 2 taqsim 1. O'tir. Xo'psiz. Siz aytganingiz kerak ustoz. Sen nima o'tibsan bu yerda, ye? Qarorchi, buni kim birinchi yechsa, yutadi. Vau. Hozir 2 taqsim 1 qo'shilgan 2 taqsim 1, 2 taqsim 2 barobar 1 taqsim 1 taqsim 1 bo'ladi, qarorchi. Ha, yechib bilmadinglar, men yechdim. Mana ustoz, tekshirib bering. Ustoz, qarorchi, mana. Ular yechib bo'lmadi. 2 taqsim 2 1. To'g'ri. Xullas, Aziko 5 oldik. Senlar nima yechmabsanlar? Ustoz, biz gurrga topmiz. Kechiring, o'tirishimiz bor bolalar bilan.
O'shalarga soni darsda dars qilinadi. Sanlar nima qilasizlar hozir? Nima qilasiz? Gurrik qilinadi darsda. Aziko, короче, bularni uribga, ana shu ruchka bilan ko'zga so'qibga. Becholang uchun. Yo'q, to'xta. Direktorga yozib beramiz, короче. Telefonga rasm yo'l. Xo'p, ustoz. Ana ustoz oldim. Endi bularni direktorga ko'rsatamiz. Yo'q, ustoz, iltimos direktorga ko'rsatmang. Biz haydalamiz. Unda nimaga aqlli o'tirmadilar? Mayli, siz aqlli o'tiramiz. Ustoz yomona. Iltimos, nima qilishimiz kerak? Nima qilasiz? Biz rasm oldik. Solamiz. Ustoz, urib keling. Xo'p, Boshirma. Iloyim osilib, Молодец, Aziko. O'ldirding uni. O'ldirmading, короче. Nima qilsang qilding-da. Endi ularni direktorga ko'rsatamiz. Darsimiz tamom bo'linglar. Sog' bo'ling, ustoz. Ketdik. Sog' bo'ling, ustoz paka. Uyga borishim kerak. Ho'pa, speedrun. Davay, mana soladi hozirlar. Uyim qani endi? Mana uyim. Voy! Speedrun. Aziko, solamiz. To'xta. Azikoni solish kerak. To'xta, Aziko. Qoch. Qochsanmi? Uyga kiramiz. Hozir. Eshigimni buzib yubordim. Mayli, eshigimni buzsam menga farqi yo'q. Zato qochib o'ldirib yurdim. Yangi eshik olaman. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan короче Aziko MC bo'ldi. Maktab seriali 2-qismi uchun 10 like. Videomiz tugadi. Paka.